Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Sen xafa bo'lsang, men sendan ham qattiqroq xafa bo'laman deb ro'molchasi bilan ko'z yoshlarini arta boshladi. Bir kuni shunday bo'lishini sezgan edim. Men hech qachon yaxshi ko'rgan insonlarim yonimda bo'la olmasliklarini, bu dunyoda o'zim yolg'iz qolib ketganimni bilardim. Hamon yig'lab gaplarini takrorlardi Bahora. Sen yolg'iz emassan. Yoningda men borman. Qo'rqmagin. Seni tashlab ketmayman. Bahorim, butun dunyo qarshilik qilsa ham birga bo'lamiz. Agar rozi bo'lsang, xohlasang bo'ldi. Qolganini menga qo'yib ber. Yolg'iz emassan. Birga kurashamiz baxtimiz uchun. Menga ishon. Bahora uyga borgisi kelmas. Kechgacha o'ktam qo'yib yubormadi. Ko'zlaridagi bir olam g'am anduqni ko'rib, uni chalg'idi, birga bog'larni aylantirdi. Ular birga ovqatlandilar, kinoga tushdilar. Muzqaymoq xo'rlik qilib, uzoq suhbatlashib, ertaga ko'rishguncha deb zo'rg'a ajralib xayrlashdilar. Kechqurun uyga kirib kelgan Bahorani onasi rosa janjal qilib, ikki yuziga shapaloqlab, yomon so'zlar bilan haqorat qildi. Kamiga otasi qo'shilib urishdi. Seni o'z oilamizga olib keldim. Shuncha yillar qizim deb xabar olib turdim. Sendan keladigan ish shu bo'ldimi? Meni sharmanda qilib, yuzimni yerga qaratmoqchimsan? Maqsading nima? Oynasa, buni maqsadi hammamizni sharmanda qilishdan boshqa nima bo'lardi? Gapirib o'tirasizmi? Buzilib bo'lgan ekan buningiz. Agar yana o'sha yigit bilan uchrashib gaplashaversa, o'zimiz bilganimizcha ish tutamiz. Ko'ngli ersiragan bo'lsa, uzatib qo'ya qolamiz. Imijimida ovoza qilmasdan dedi. Bahora boshqa chiday olmadi. Dadajon, meni yomon ko'rsangiz ham, oyda yilda xabar olgan bo'lsangiz ham, sizni juda yaxshi ko'raman. Yuzingizni yerga qaratib, sharmanda qiladigan ish qilmadim. O'ktam aka bilan tasodifan yuragimiz amriga bo'ysunib sizdan so'ramay bir-birimizni sevishib qoldik. Agar shu gunoh sharmandagarchilik bo'lsa ayting. Hech qachon hech kimni sevmasdan, bir umr turmush qurmasdan o'tishga tayyorman, dedi yig'lab. Qizidan umrida birinchi marta bunday gaplarni eshitgan otasi jim bo'lib qoldi. Xotini oynasiga zarda bilan, "Bor, ichkariga kirib ishingni qil. Janjallaringdan boshim og'rib ketdi," dedi. Oynasa ishni bunday tus olishini kutmaganligi, o'zini rejasi ish bermayotganligidan jahli chiqib, erini gapidan hayratlanib, o'zicha yana vaysab, Bahorani qarg'ab oshxonaga chiqib ketdi. O'ktamlar uyda ham har kuni Bahora mojarosi boshlanadi. Onasi har doim, "Ular bizga munosib oila emas. Qizni o'z onasi yo'q. Bolalar uyda o'sgan ekan. Kim bilan quda andachilik qilamiz? Men xohlamayman uni kelin qilishni," deya gapiraverardi. Otasi bo'lsa har doim bir og'iz gapirmas, jimgina xotinining gaplariga ahamiyat bermasdan o'tirardi. Oxiri bir kuni, "Bas qil. Tinchlik bormi yo'qmi o'zi bu uyda? Bas qil. Tinchlik bormi yo'qmi o'zi bu uyda? Jonga tegdi xarxashalaring. Ovqatlanishga ham qo'ymaysan. Choyxonaga chiqib ovqatlanaman shekilli," deb ketdi. O'ktam onasiga qarab, "Meni shu qizga uylanishimga qarshi bo'lsangiz, unda uni olib, birga Rossiyaga ishga ketaman. Nima qilsangiz qilavering, xohlaganingiz," dedi. "Voy voy, nima deyapsan? Rossiyada balo bormi senga? Yana qizni olib ketaman deysan. Jinnimisan? Qamalib ketasan. Yosh bolani gapini gapirma. Men dadang bilan seni, singlingni deya kechani kecha, kunduzni kunduz demasdan ishlab, katta-katta topib yurgan bo'lsak, sen bir qizni olib bermadingiz deb bizni tashlab ketasanmi, uyatsiz? Borib bo'psan o'sha tomonlarga. Hamma narsa yetarli bo'lsa, uzoqlarga ishga ketishga nima bor? Ishlayman desang, o'zim magazin ochib beraman. O'qishing hali tugagani yo'q-ku. O'qishni ham tashlayman. Muhabbatimni yo'qotganimdan keyin o'qish va yashashimning nima ma'nosi bor? Sizlarga meni baxtli bo'lishimning qizig'i yo'q ekan.
o'sha qiz yuragingdan urgani rost ekanda, shoshilma, hali uylanarsan-a. O'shanda bilasan ota-onangni qadrini. Sen o'qishingga ketaver. Men ertaga bir o'sha qizni o'zim ko'raychi. Seni bunchalik aqlingni o'g'irlagan qanaqa ekan? O'ktam xursand bo'lib ketdi. O'zimni oyjonim, hali ko'rasiz sizga ham yoqadi. Aqlli, odobli, hayoli, juda ajoyib qiz. Bay-bay, buncha maqtamasang. O'zi hozirgi yoshlarda uyat qolmabdi. Tavba, xo'p, ertaga borib ko'raman o'sha bahorangni. Uf, boshim og'rib ketdi. Bore, serialimni ko'ray, o'tib ketmasin. Bahora kechasi bilan yig'lab, ancha vaqtgacha uxlolmay chiqdi. O'ktamni va unga bo'lgan muhabbatini o'ylab, uydagi otasi va onasini hech qachon uni to'ylar qilib uzatmasliklarga ko'zi yetib, rosa siqilib, azob bilan ertalabga yaqin ko'zlari ilindi. Bahora tushida onasini ko'rdi. Xuddi o'sha 4 yoshli qizcha ekanda, onasi uni sochlarini silab, erkalatib o'tirgan emish. Gapiray desa ovozi chiqmas emish. Ko'rgan tushidan cho'chib uyg'onib ketdi. Qarasa, ertalabki soat 6:30. Darrov o'rnidan turib, yuz qo'llarini yuvib, hovlilarni supurib, mollarga qarab, so'ng nonushta tayyorlashga kirishib ketdi. Ertalab qizini ko'zlari qizargan, yuzlari so'lgan holatda o'tirganini ko'rgan otasi, "Bahor, sen siqilaverma. Seni hech kimga zo'rlab uzatmaymiz. Xotirjam bo'l. Faqat sen ham tushungin. Hozir to'y qila olmaymiz," dedi. Onasi oynasa bo'lsa, jahli chiqib, "To'y qilishga pul kerak, sep kerak. Oson ekanmi? Oldin 3-4 yil ishlab pul topsin. Hech narsasi yo'q bo'lsa, to'yga balo bormi?" deb ertalabdan jag'o ochilishiga bahona topildi. Bahora ishiga borib, kayfiyati yo'qroq ishlab o'tirgan edi. Abedga chiqish vaqtida o'ktam qo'ng'iroq qilib, ko'chada onasi bilan birga kutib turganligini, tanishtirmoqchiligini tushuntirdi. Hayron bo'lgan Bahora, "Ey Xudoyim, endi nima qilaman? Qanday ko'rinaman?" deb uyalib, o'ktamning qilig'idan jahli chiqibroq zo'rg'a tashqariga chiqdi. Bank eshigi oldida o'ktam akasi va bir chiroyli yasanib olgan ayol bilan gaplashib turganini ko'rdi. Oldilariga borishga yo bormaslikka hayron bo'lib turib qoldi. O'ktam darrov Bahorani ko'rib oldiga keldi va "Bugun sen bilan onam tanishib gaplashishga keldilar. Sen xavotir olmagin. Men shu yerda mashinamda o'tiraman. Sizlar bemalol," deb tanishtirib qo'yib ketdi. O'ktamning onasi Bahorani boshdan oyoq kuzatib gapga sola boshladi. Qizni to'g'ri va samimiyligi, o'zini tutishlari, ma'noli so'zlari unga yoqdi. Ammo oilasidagilarni hech qabul qila olmas edi. "Qizim, meni tushuning. Men ikkalangizning muhabbatingizga qarshi emasman. Ammo do'st dushman deganlariday, mening ham orzu havaslarim bor. Ota-onangiz sizni ko'nglingizga qarab uzatishmoqchi emas shekilli. Men tushuna olmadim. Agar el qatori to'y tomosha qilib uzatishsa boshqa gap edi. Siz aqlli, odobli, tushungan qizga o'xshaysiz. Agar bo'lmaydigan bo'lsa, sharoitinglar to'g'ri kelmasa o'g'limni tinch qo'ying. Mening ham bir olam orzu havaslarim bor. To'y qilishni o'zi bo'lmaydi. Bittagina o'g'lim obro' e'tiborli oilalardanmiz." Bahora uyalibgina indamasdan eshitib o'tirar, nima deyishni bilmas. To'g'rirog'i uydagilari, ota-onasi ikki dunyoda ham bu ayol orzu havas bilan qiladigan katta to'y, seplar bilan uzatmasliklarini sezib, indamasdan o'tirardi. Qizni indamay, hech narsa gapirmay gaplarini eshitib o'tirganini ko'rgan ayol, "Mayli bo'lmasam, bir yaxshilab o'ylab ko'ring. Agar bizni oilamizga to'g'ri kelsanglar, yana boraman uylaringga. Bo'lmasam shu gaplar ikkalamizni oramizda qolsin. O'ktamga gapirib o'tirmang," deb xayrlashib ketdi. Ona o'g'liga, "Yomon qiz emas. Ko'rinishi juda issiqqina, aqli hushi joyida, pardoz qilmaydigan, husni o'ziga yarashgan ekan.
ammo uydagilari uzatmasa, biz nima ham qila olardik? Bolam, sen ham gapir, ota-onasini ko'ndirsin. Eshigidan borsa, qopib olmasdan, bunday odamlarga o'xshab muomala qilib, to'y tomosha bilan uzatsin. Onasining gaplaridan, bahora yoqqanligidan ko'ngli ko'tarilgan ukdan kech bo'lishini intizorlik bilan kutadi.